Davom etamiz. Xorijiy tillarni o'rganuvchilar orasida keng tarqalgan imtihonlar qatoriga endi ona tilimiz ham qo'shiladi. Gap shundaki, hukumat qarori bilan joriy yilning 1-martidan boshlab malaka sinovlarini o'tkazishning yangi tartibi yo'lga qo'yilmoqda. Uning doirasida o'zbek tilini bilish darajasi ham rasmiy baholanadi. Xo'sh, mazkur malaka sinovlarida kimlar ishtirok eta oladi? Uning natijalari orqali qanday imkoniyatlarga ega bo'lish mumkin? Navbatdagi lavhamiz orqali shu kabi savollarga javob olishingiz mumkin. Bugun dunyo yoshlari ko'proq qaysi tillarni o'rganishga intilmoqda? Ingliz, koreys, yapon, turk tillari va bu ketma-ketlikdan endi o'zbek tili ham o'rin ola boshladi. Misol uchun hindistonlik Apurva Priyadarshi salkam 6 yildan buyon yurtimizda yashab, tibbiyot yo'nalishida tahsil olish bilan birga ona tilimizni ham o'rganishga qattiq bel bog'lagan. Ayni paytda esa o'zi o'qiyotgan universitetdagi o'zbek tilini o'rgatish markazida bilimlarini yanada mustahkamlamoqda. Men o'zbek tili o'rganishga qiziqgan, shuning uchun men til markazida keldim o'qish uchun. Bu til markazida mendan tashqari boshqa davlatdan ham talablar o'qiyapti. Misol uchun Turkiyadan, Ozarbayjondan, Pokistondan, Xitoydan ham. Hukumat qaroriga muvofiq yo'lga qo'yilayotgan yangi tartib xuddi shu kabi talabalar, til ixlosmandlari va har qanday chet ellik fuqarolar uchun amal qiladi. O'zbekiston Respublikasining fuqaroligiga qabul qilishdagi davlat tilini bilish darajasini aniqlash imtihonlaridan ozod etadi. Bu tizim o'zbek tilining nufuzini yanada oshirish, xalqaro investorlar, talabalar, hamkorlar uchun o'zbek tilini aniqlash mexanizmi sifatida xizmat qiladi. Imtihon tartibi elektron platforma orqali amalga oshiriladi, onlayn shaklda, ya'ni zamonaviy talablarga mos ravishda, va bu talabgorlar uchun dunyoning istalgan nuqtasidan turib malaka sertifikatini topshirish imkoniyatini yaratadi. Joriy yil 1-martdan A1, A2 va B1 darajalar, kelasi yil 1-martdan esa B2, S1 va S2 darajalar bo'yicha tizim yo'lga qo'yiladi. Bunda barcha jarayonlar elektron platforma orqali amalga oshiriladi. Test natijalarini e'lon qilish muddati ham u qadar uzoq emas. Ya'ni savollarni kombinatsiyasi, ko'nikmalardan kelib chiqqan holatda natijalar 7 ish kuni ichida e'lon qilinadi. Ya'ni 4 ta ko'nikma asosida. Mazkur imtihonlar orqali ona tilimiz nafaqat mahalliy muloqot vositasi sifatida, balki dunyo yoshlari o'rganadigan, baholanadigan va xalqaro miqyosda e'tirof etiladigan lison sifatida namoyon bo'ladi. Bu jarayon bir tarafdan qiziqishni orttirsa, ikkinchi tomondan zamonaviy darsliklar, test tizimlari va yangi raqamli platformalarning yaratilishiga turtki beradi. Muxlis Abdujalil va Abdulaziz Abdusamatov Hudud informatsion tahliliy dasturi uchun.